Tezkor xabar: maktab direktori o'quvchini urishi oqibatida bolaning quloq pardasi yirtildi. Video rolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun videoni oxirigacha tinglang va like bosishni unutmang. Samarqand viloyatining Urgut tumanida maktab direktori o'quvchining qulog'iga urgan oqibatda o'quvchining quloq pardasi yirtilgan. Bu haqda Bu kun dasturida xabar berildi. Qayd etilishicha, Urgut tumanidagi maktablarning birida o'quvchilar o'tirgan sinfxonada bolalar tomonidan taqildoq portlatilgan. Shundan so'ng maktab direktori kelib, o'quvchilardan birining qulog'iga shapaloq tushirgan. Menda ayb o'tmagan. Taqildoq portlatilgandan keyin direktor kelib, mening qulog'imga shapaloq tushirdi. U meni urib tashladi. Shantaj qilma dedi, deydi jabrlangan o'quvchi. Jarohatlangan o'quvchi shifoxonaga olib borilgan. Quloq pardasi yirtilgan, zarba yegan parda teshilgan, qon qoldiqlari qolgan, deydi uni tekshirgan shifokor. Shuningdek, o'sha kuni sinfda bo'lgan bolalar Paqildoq maktab oshxonasidan sotib olinganini aytgan. Jabrlangan bolaning otasi esa ichki ishlar xodimlari holati bo'yicha hatto ariza ham olmaganini aytib shikoyat qilgan. Ma'lumot bo'yicha, hozirda holat yuzasidan Urgut tumani ichki ishlar bo'limi tomonidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda.